Hammaga salom Akbarjon Aripov kanaliga xush kelibsizlar. Tak. Yaxshi dam olasizlarmi, tuzumsizlar, charchamayapsizlarmi obunachilar? Tak, men o'tgan videomda qutqaruv xizmat mashinalari va nomerlarini o'tgandim. Bugun endi mashinalar raqamlarini o'tamiz, ketdik. Tak, bismillahirrohmanirrohim. Sizlar qaranglar, mashinada o'ylab qolishingizni qaranglar. Mashinada mana bunaqa bo'ladi. O'zi nomeri bo'ladi, bilsanglar. Mashinada mana shunaqa. Tak. Har kuni qiyichuv baqir mana. Mana bunaqa bo'ladi, bir xillarda ahamiyat bersanglar. Hozir ko'rsataman. Mana bunaqa raqam bo'ladi, to'g'rimi? Voy, nima harakat qilyapti bu? Mana bunaqa bo'ladi. 10-402 OA. Endi mana bunaqasi ham bo'ladi bir xillarda. Ahamiyat beringlar bugun mashinalarning nomerlariga. Yoki bo'lsa mana bunaqa bo'ladi. Samamga tushunmasligim mumkin. Qaranglar. Mana bunda nimaga 2 ta harfda, bunda 3 ta harf. Buni tushuntiraman. Qaranglar. Haydovchilar ham, bolalar ham qaranglar. Bu yoqda 2 ta harf tursa, demak bu o'zini shaxsiy mashinasi bo'ladi. O'zini shaxsiy. Endi 3 ta harfli bo'lsa, demak u davlatniki o'zi mashinasi emas, davlatning mashinasiniki bo'ladi. Masalan, militsiyada mana bunaqa bo'ladi. Militsiyada. Mana bunaqa bo'ladi militsiyada. Mana bunaqa bo'ladi. 01 VSF. Demak bu ham o'zining shaxsiy mashinasi bo'lmaydi. VSF mi demak bu 3 ta harfli bo'lsa, demak bu o'zining shaxsiy mashinasi emas. Mana bunaqa 2 ta bo'lsa, o'zining shaxsiy mashinasi bo'ladi. Endi raqamni o'rganib chiqamiz, qaranglar. 10 turibdimi? Demak bu Chirchiqniki. 01 turibdimi? Bu Toshkentniki. Masalan, bo'lishi mumkin. Buni o'rniga mana 01 o'rniga 60 bo'lishi mumkin. 60 bu boshqa davlatlarniki, shaharlarniki. Buni o'rniga bo'lishi mumkin. Qanaqalari borda? Ha, 50. 50 bor. Bu ham demak qaysidir davlatniki. Men buni bilmayman, lekin endi mana bunisiga ahamiyat beringlar. Mana bitta o'zi turibdimi, demak bu O'zbekistonniki bo'ladi. Agar buni o'rniga KZ tursa, demak bu Qozog'istonniki bo'ladi. Yo bo'lmasa buni o'rniga Rus tursa, demak bu Rossiyaniki bo'ladi. Demak, Rus tursa bu Rossiyaniki bo'ladi. Bu KZ bo'lsa Qozog'istonniki bo'ladi. Uz tursa O'zbekistonniki bo'ladi. O'zni ham bayroqlari bo'ladi. Tomoshabinlar. Tak, endi ulgurlarmiki mayli. Keyin videolarni. Hurmatli tomoshabinlar, agar 107 ta bo'lsa, 115 ta bo'lsa, men keyingi videoni chiqaraman. Hozir o'sha like-ga ayamasdan bosib tushinglar. Menga qo'ng'iroqchani bosib qo'yinglar. Keyingi videoga ko'rishguncha xayr.